Mana şu telefoningizni kontaktida otangizni nima deb yozgansiz kontaktga? Qani aytinglarchi, nima deb yozgansizlar? Dadam deganmisizlar? Onanglar yozganmisizlar? Voy, uxlayapsizlarmi? Kimga gapiryapman? Yozgansizlar-da? Dadam degan bormi? Onam degan bormi? Hozir telefon qilsiz o'sha kontaktga ko'taradi. O'sha kontaktdan telefon bo'lsa ko'tarasiz. Chunki bor. Bir kun boshimizga shundoq kun keladi, o'sha kontaktni umrimizni oxirigi nafasigacha kutamiz. Dadam degan kontaktdan telefon bo'lmaydi, onam degan kontaktdan